O'zi bilmaydimi? Ha? E, gapiravering. O'zi bilmaydi. Tushunarlik. Sen erkakmi, ayolmisan sen? Bo'l, tez tez javob ber. Erkakmi, ayolmisan? Qancha bo'ldi kirganingga? 8 yil. Tushunarli. Mana, qayerdan olding mana uni? Qayerdan olding mana uni? Uydan. Qayeridan? Ha? Shaftolini tagidan. Tushunarli. Buni ko'milgani qancha bo'ldi buni? Buni qo'yib Bo'ldi. 2 yil. Kim qo'ygan? Qarindosh, qo'shni, akni aytma. Qo'shni qarindosh qo'ygan. Qo'shni, bu nima qilish kerak bu? Ichida sotqini bor. Ichida nimasi bor? Sotqin bor, o'sha yordam bergan. Bo'pti, men buni nima qilamiz? Mononi ichida nima bor, mononi, кукла ni ichida? Mana hozir ochmaymiz, o'zi aytadi. Nima bor ichida? Ichida nima bor? Ajralishi, o'limi bor. Yo'q, ichida nima narsa bor ichida? Qog'ozi bor. Qog'oz nima deb yozilgan? Eri bilan o'zi yozilgan.